Kelgan tortni birgalikda распаковка чек qilamiz. Bu sovg'ani menga Lala Display brendimizni boshlig'i jo'natib yuborishibdi. Qani, tortga meni yuzimni qanday qilib chizishgan ekan, birgalikda ko'ramiz. Hayajonlanib ketyapman. Wow! Ichida shunaqa свечка lari ham bor ekan даже, lekin men tug'ilgan kunim emas. Men tug'ilgan kunim emas, свечка larni ham qo'shib qo'yishibdi. Muz hali erimabdi, Xudoga shukur. Ko'chada edim, kelib qarasam, tort ko'chada turgan ekan, eshigimizni tagida. Erib ketmadimikin deb qo'rqqandim. Qani, qanaqa chizishgan ekan yuzimni? Bloger bo'lish mazza ya. Kattagina tortga o'xshayapti. Qani, bismillah. Ko'rib qo'ydim. Oh my God. Ey Xudo, o'zim-ku rasm. Rasm o'zim. Tort ustidagi rasm. Qaynonamni reaksiyasini ko'ramizmi tortga? Peshonamdan o'psalar kerak, voy, meni kelinimdan aylanay deb. Wow! Ko'zinglarni yuminglar. Ta-da-da-dam, ta-da-da-dam.